Assalomu alaykum, mahrqullar kanalining aziz muxlislari. Yana sizlar bilan kanalimiz orqali uchrashib turganimdan juda ham xursandman. Doimo sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bugun sizlar bilan birgalikda mana bu komplektimizni, mana bu tapichkasini qanday to'qilishligini ko'rib chiqamiz. Avvalgi darslarimizda ko'ylakchasini to'qigan edik, keyin shapkacha do'ppichasini to'qidik. Endi tapichkasini to'qiymiz. Bu gullarini ham qanday to'qib yopishtirishni mana bu keyingi tapichkamizda ko'rsataman. Buning uchun oq ip oldim, kuruchuk, qaychi kerak bo'ladi. Ipimiz mana bu tak qismidan, tapichkamiz tak qismidan boshlaymiz. Qo'limizga kuruchugimizni, ipimizni mustahkamlab olib mana shunday ilib olib 15 ta zanjir to'qib olamiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ta. Nakid qilib 1 2 3-uchinchisiga nakidli ustunchani to'qib olamiz. Havoda mana bu qaytarilgani bilan ikkita nakidli ustuncha bo'ldi bir joyga. Nakid qilib yana shu joyga uchinchi nakidli ustunchani to'qib olamiz. Endi keyingi zanjirimizga bitta nakidli ustuncha, keyingisiga har bitta zanjirga bittadan nakidli ustunchalarni to'qib olamiz. Oxirigacha har bitta zanjirga bittadan nakidli ustuncha, mana bu eng birinchisida 3 ta bo'ldi. Mana oxiriga keldik. Oxiridagi mana bu zanjirga 6 ta nakidli ustunchani bir joyga to'qib olamiz. Bitta to'qidim. 2 ta to'qidim. 3 ta nakidli ustuncha, 4 ta nakidli ustuncha, 5 ta nakidli ustuncha hamda mana 6-chi nakidli ustuncha bitta joyga. Nakid qilib mana bu keyingi nakidli ustunchani ustiga nakidli ustuncha to'qib olamiz. Mana ipimizni uchun orqa tomonga berkitib ketamiz. Keyingi nakidli ustunchani ustiga ham bitta nakidli ustuncha nakid qilib keyingisiga ham bitta. Har bitta zanjirimizga bittadan nakidli ustuncha to'qib boramiz. Mana bu oxirida bitta joyga 3 ta to'qigan joyimizgacha kelib olamiz. Mana bu oxirgi zanjirga kelib oldik. Mana 3 ta bitta joyga to'qigan joyimizga mana shu joyga yana 3 ta nakidli ustunchani to'qib olamiz. Bu tomonida ham bitta joyga 6 ta nakidli ustuncha bo'ldi. Mana bu tomonda 3 ta, bu tomonda 3 ta. Endi buni birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib olamiz. Havodan bitta, 2 ta. Hozir endi bu qatorida nakidsiz ustunchalar bilan to'qib boramiz. Havodan bitta zanjir olib, mana shu joyga yana bitta nakidsiz ustuncha to'qib olamiz. Mana 2 ta bo'ldi. Mana bu keyingi zanjirimizga ham 2 ta nakidsiz ustuncha to'qib olamiz. Mana bu keyingisiga ham bitta nakidsiz ustuncha, yana bitta nakidsiz ustuncha, 3 ta joyiga 2 tadan nakidsiz ustunchani to'qib oldik. Endi bu tomoniga 4 ta nakidsiz ustuncha, bitta, 2 ta, 3 ta, 4 ta nakidsiz ustunchani alohida to'qib olib, bitta keyingisiga nakidli yarim ustuncha to'qiymiz. Yana ko'paytirgan joyimizgacha nakidli ustunchalar bilan to'qib olamiz. Bitta, keyingisiga 2 ta, ikkinchisi, keyingisiga yana bitta, 3 ta, 4 ta, mana 5 ta to'qib oldik. Mana endi ko'paytirgan joyimizga 2 tadan nakidli ustunchalarni bir joyga to'qib olamiz. Bitta, yana shu joyga, yana bitta. Nakid qilib keyingi zanjirimizga ham 2 ta to'qib olamiz. Bitta nakidli ustuncha, 2 ta nakidli ustuncha. Keyingisiga ham
bitta nakidlik ustuncha, yana shu joyga ikkinchi nakidlik ustuncha. Mana shu holatda pastdagi 6 ta bir joyga to'qigan nakidli ustunchalarimiz ustiga 2 tadan to'qib olamiz, 12 ta bo'ladi bu aylanada. Nakid, nakidli ustuncha, nakid, yana shu joyga nakidli ustuncha. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, oltita bo'ldi. Endi bu tomoniga 5 ta nakidli ustunchani to'qib olamiz. Alohida alohida bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, bitta nakidli yarim ustuncha to'qiymiz. Bu tomonda qanday to'qilgan bo'lsa, bu tomonda ham xuddi shunday bo'ladi. Endi bu tomoniga nakidli ustuncha to'qib boramiz. Bu tomoni chicha bitta ko'proq bo'lib qoladi, chunki aylanada. Mana endi mana bu uchtaga ham ikkitadan to'qib olamiz. Bitta, ikkita. Keyingisiga ham bitta, ikkita. Keyingisiga ham bitta, ikkita. Mana o'rtaga keldik. Endi buni birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib qo'yamiz. Havodan 3 ta zanjir olib, mana bu 3 ta zanjir olganimiz alohida bo'ladi. Mana bu yonidagiga ko'paytirib olamiz. Bitta nakidli ustuncha, yana shu joyiga bitta nakidli ustuncha qo'shib ko'paytiramiz. Keyingi zanjirga alohida to'qib olamiz. Bu qatorda bitta ko'paytirib, bitta ko'paytirmasdan to'qib olamiz. Mana shu aylanalarni o'rtalarida har bitta zanjirimizga bittadan nakidli ustuncha bo'lib ketadi. Tomoniga nakidli ustuncha to'qib olamiz ko'paytirgan joyimizgacha. Mana ko'paytirgan joyimizgacha kelib oldik. Bitta nakidli ustuncha, yana shu joyga yana bitta nakidli ustuncha. Keyingisiga alohida bitta nakidli ustunchani o'zi nakid qilib, keyingi zanjirimizga ikkita. Bitta, ikkinchisi. Yana bitta alohida. Keyingi ikkita. Mana shu holatda mana bu joygacha ko'paytirib kelib olamiz. Mana ko'paytirgan joyimizgacha bu tomoniga hammasiga nakidli ustunchalar bilan mana bu ko'paytirgan joyimizgacha to'qib kelib olamiz. Mana ko'paytirgan joyimizga keldik. Endi ko'paytirishni boshlaymiz. Bitta nakidli ustuncha nakid qilib shu joyga bitta yana qo'shib olamiz. Keyingisini alohida to'qiymiz, ko'paytirmaymiz. Keyingisiga qo'shib olamiz. Bitta nakidli ustuncha, yana shu joyga yana bitta nakidli ustuncha. Keyingisi alohida. Mana bu tepadagisiga ko'paytirib olamiz. Mana boshlaganimizda alohida turibdi. Mana boshlaganimiz shu bilan to'g'ri keladi. Mana tek qismini to'qib oldik. Endi tepa qismini boshlaymiz. Havodan 3 ta zanjir olib, nakid qilib, mana bu to'qigan zanjirimizni orqa tomonidagi zanjirga to'qib olamiz nakidli ustunchalarni. Ko'paytirmaymiz, hech qayerda kamaytirmaymiz, aylantirib, mana shu holatda to'qib olamiz. Nakid, mana zanjirimizni orqasiga nakidli ustuncha. Nakid, mana zanjirimizni orqa tomonidagi zanjirga nakidli ustuncha. Nakid. Mana shu holatda aylantirib olamiz. Keyin mana bu qolgan joyiga mana bunday to'qib qo'yamiz. Aylantirib olinglar. Mana to'qib kelib oldik. Mana shu holatda bo'ldi. Endi buni birlashtiruvchi zanjir bilan tepasiga birlashtirib olamiz. Havodan 3 ta zanjir olib, yana har bitta zanjirimizga bittadan nakidli ustunchalar to'qib olamiz. Hech qanaqa o'zgarishsiz ikkinchi qatorda ham mana shu holatda to'qib olamiz. Har bitta nakidli ustunchaning ustiga
bittadan nakidli ustuncha. Aylantirib kelinglar. Mana to'qib kelaldik. Endi birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib olamiz. Havodan yana 3 ta zanjir olib nakid qilib, mana bunga to'qildi. Mana bu keyingisiga nakidli ustuncha. Keyingisiga nakidli ustuncha to'qib, mana bu joygacha kelib olamiz. Mana buni taxlaymiz. Mana bu ko'paytirgan joyimizgacha, mana bu joygacha ko'paytirib kelyapmiz, mana. Mana bu ko'paygan joy, mana shu yerdan mana shu joygacha to'qib kelib olamiz nakidli ustunchalarni. Mana shu joyga marker qo'yib qo'ysalaring ham, belgi qo'ysalaring ham bo'ladi. Mana shu joygacha kelib olamiz. Mana bunisiga edi. Mana shu joygacha nakid ustunchalarni qo'yib olinglar. Mana kelib oldik, markerni olib qo'yib, endi bu tomoniga qisqartirib ketamiz. Ya'ni egilib, uchi orqa tomonga egiladi. Nakid qilib, nakidini o'zini to'qiymiz, kurchugimiz 2 ta qoladi. Nakid qilib, keyingisini nakidini o'zini to'qiymiz, kurchugimiz 3 ta qoladi. Uchlasini barabar berkitib, bittani yo'qotib oldik. Nakid qilamiz, keyingisidan ham nakidini o'zini to'qiymiz, nakid qilamiz, keyingi zanjirda ham nakidini o'zini to'qib, uchlasini birlashtiramiz. Keyingisini ham. Mana orada bitta nakidli ustunchalarimiz yo'qib ketyapti. Mana ikkitasini bitta qilib olyapmiz. Nakid qilamiz. Nakidini to'qiymiz, nakid qilamiz. Nakidini to'qiymiz, uchalasini baribir birlashtiramiz. Mana shu holatda bu tomonimizda mana bu ko'paytirgan joyimizgacha. Mana bu joyda mana ko'paytirgan bo'lsak, mana shu joyda, mana shu joygacha to'qib kelamiz. Bunga ham marker qo'yib olsalaring bo'ladi. Mana shu joygacha ikkitani bitta qilib kamaytirib olamiz. Mana oxirgisini to'qiyman. Nakidli ustunchani nakidi. Nakidli ustunchani nakidi. Endi buni olib qo'yaveramiz. Endi har bitta zanjirimizga bittadan nakidli ustunchalar to'qib, oxirgi to'qiy boshlagan joyimizgacha kelib olamiz. Mana shunday bo'lib mana qayrildi. Mana oxiriga keldik. Birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib olamiz. Havodan 3 ta zanjir olib, har bitta nakidli ustunchalarimiz ustiga bittadan to'qib kelamiz. Mana bu qisqartirgan joyimizgacha kelib olamiz mana. Mana shu joygacha kelib olamiz. Har bitta sepdadan to'qib kelib olasizlar. Mana qisqartirgan joyimiz mana shu joydan bu tomonidan yana qisqartirishni boshlaymiz. Nakidini o'zini nakid qilib, nakidini o'zini nakid, keyingi zanjirimizni ham qisqartirib olamiz. Nakidini o'zini nakidini o'zini to'qiymiz, qisqartirib olamiz. Keyingi zanjirga ham nakidli ustunchani nakidini o'zini to'qiymiz, nakid qilib keyingi zanjirga ham zanjirni ham nakidini o'zini to'qib, qisqartirib olamiz. Mana shu holatda bu tomondagi qisqartirgan joyimizgacha qisqartirib kelamiz. Mana bu joygacha olib kelamiz. O'zi kelib qopman. Bitta qisqartirsak bo'ldi ekan nakidini o'zi. Mana. Mana qisqartirgan joyimiz. Orasiga olinib nakidini o'zi. Endi bu tomoniga har bitta nakidli ustunchalarimizga bittadan to'qib oxirigacha boramiz. Mana tapichkamizning ko'rinishi mana shu holatda bo'lyapti. Mana to'qib kelyaptik. Endi buni ham birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib, ipimizni uzib olamiz, qirqib olamiz. Endi mana shu joyda bir ahamiyat berasizlar. Mana qo'yib ko'rish kerak, mana bu
bog'laydigani mana bu tomonda bo'ldi. Endi buniki esa bu tomondan bu tomonda bo'lishi kerak. Shuning uchun mana bu tomondan to'qishni boshlayman, mana bu orqasini to'qib olaman. Mana bu joyda endi mana bu qisqartirgan joyimizdan 7 ta, 1 ta, 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta, 6 ta, 7 ta naketli ustuncha tashlab mana bunisini belgilab olamiz. Bu tomonda ham 7 ta tashlab belgilab olamiz. 2, 3, 4, 5, 6, 7 mana shu joyga belgi qo'yib olamiz. Mana shu joydan endi u tomonga naketli ustunchalar to'qib olaman. Belgilagan joyimizgacha, mana marker qo'ygan joyimizgacha naketli ustunchalar bilan to'qib kelamiz. Mana kelib oldik, mana olib tashlab bu joyga ham to'qiymiz. Endi mana shu joyda 20 ta mana bu bog'lag'ichini naket qilib 1, 2, 3 ta tashab 4-tinchisiga naketli ustuncha to'qib olamiz. Havodan 2 ta zanjir olib naket qilib 1 ta 2 ta tashab mana bu keyingi 3-tinchisiga yana naketli ustunchani to'qib olamiz. Bunday tugma teshik ochib olamiz. Yonidagiga ham naketli ustuncha to'qiymiz. Yana havodan 2 ta zanjir olib naket qilib 2 ta zanjir tashab keyingisiga ham naketli ustunchani to'qib olamiz. Endi bu tomoniga har bitta zanjirimizga bittadan naketli ustunchani to'qib, mana buni ham to'qib olamiz. Mana bu joydan aylantirib to'qib kelib, mana bu tugma qadaydigan joyigacha to'qib kelib olamiz. Mana to'qib kelib oldim, mana bu tugma qadaydigan joyigacha. Bugungi darsimizni mana shu joyda tugatamiz. Mana bunday bu tomoniga qadaladi. Keyingi darsimizda buni mana bunday bezaklarini, atrofini to'qilishligini ko'rib chiqamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kelgusi darsgacha xayr.